Sut qanaqa? Ha? Gano ekan, 4 kilo ekan. Qaysi oy aka? 1 million ekan, yoshiga to'lib. Telefon nomeri aytib yubora oladimi? 94lik. 414 0067 0067 bozoringiz biz. Qaysilar? Mana shu qoralar. Qoralar 80 kami bor, ikkita dakami bor. Ular alohida. O'zimiz hashakilardan. Dakallar nechi pul? Dakallar 200 ming turibmiz. Dakallar 200 ming ekan, qolganlari 80 ming ekan. O'zimiz ham bor. Qaysi oy aka bu? Ikkinchi tumoq. Ikkinchi tula. Vischi 4,5 kilo atrofi 5 kilo. 5 kilo atrofida ekan. Zot qanaqa? Zotini ochiq tushunmadim. Puli qancha edi? 500 ming ekan bor. Telefon nomerlari necha? 94lik 205 705 02 28. 02 28 bozoringiz bo'lsin. Iyunniki o'tkanligi ekan. Zot qanaqa? Turk bilan Periston. Turk bilan teris. Vischi? Visini bilmas ekan. Puli qancha deyapsizlar? Qancha aka bu kunlar? 300 ming. Qaysi oy eki bu? Fevral oxiri. Zot qanaqa? Eski zot aka. Vischi? 3,5 kilo. Puli qancha? 1 million. Bu makiyonmi bundoq qilincha? Makiyonmi? Ha. Necha oylik? 2 oy. Puli qancha? 300 ming. Telefon nomerlari necha? Yo'q, bozoringiz biz. Qaysi oy kuchoja? Ha? Mayskiy. Zot qanaqa? Eski zot. Vischi? Otasi 4 kilo 8. O'zi 1 2 kilo bormi? Ha? Pulini qancha deyapsiz? 100 dollar kam bor. Tagi butun aka. Alla qancha? 200 mingdan. Telefon nomeri yo'q ekan, bozoringiz bo'lsin. Turkiyadan kelgan. Turkiyadan kelgan? Turkiyada ochilgan. Tuxumi kelganmi yo o'zi? O ochirilgan. Ochirilgan Jo'ja bo'lib- Turkiyada. Jo'ja bo'lib kelgan shu yerga. Jo'ja bo'lib kelgan. Shu yerda boqilgan. Necha oylik bu? Bular hozir uchinchi oy qarab ketyapti. Uchinchi oy. Zot qanaqa? Zoti турецкий. Turets. Vischi Visi hozirgi kunda buni visi 2,5 kilodan. 2,5 kilo. Pulini qancha deyapsiz? Bular katta bo'lsa 5,5 kilo 6 kilo bo'ladi. 6 kilogacha bo'lar ekan katta. Ha, buni Pulini qancha deyapsiz? Donasi 500 mingdan. 500 ming. Anuchi? Bu ham 500 ming. 500 ming. Zot qanaqa buni? Keris. Vischi 3,5 kilo. Qaysi oy edi? Bir yosh bo'lib qolibdi ekan. 500 ming. Akamlar katta parvozlar. Bunisichi? Yosh bu to'q bu 11 oylik bo'ldi. 11 oylik. Zot qanaqa buni? Bu keris. Keris. Vischi Visi 4 kilo 300. 4 kilo 300. Pulini qancha deyapsiz? 1 million 200 ming. 1 million 200 ming. Telefon nomeri necha aka endi? Bu telefon nomerimiz 94 94 630 630 60 68. 60 68 bozoringiz bo'lsin. Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Qozog'istonlarga chegaradan aql o'tkazib berishar ekan. Telefon qilaverasizlar. O'yda Serob, akamlar katta parvozlar, Namangan katta parvozlar. Bozoringiz bo'lsin. 300 mingdan kam bor, ha? Turkka karischa chiqqan. 88 lik 025 55 50 ha? Bozoringiz bo'lsin. Telefon qilaverasizlar. Qaysi oy cho'jalar? Ha, Sopotcha? Qaysi oy ikki? 2 oylik. Zot qanaqa bularni? Ha? Filippin. Puli 100 ming so'm kam bor ekan. Mallachi? 150 ming. 150 ming so'mdan kam bor ekan bular. 140 ming kam bor donasi. Qaysi oy ekan? May 2 ekan. Zot qanaqa bular? 12. Ha? 12. Dakami, xonakimi? Daka. Valla dakan ekan. Xonakilari ham bormi? Hammasi daka. Hammasi dakan ekan. 95lik. 368. 368. 99. 99 12 mi? Bozoringiz bo'lsin. Nechi pulga oldinglar? 250 mingga o'lishibdi. Kulakana, zo'r ekan aka. Qaysi oy bu? Ikkinchi plaka yetibdi. Ikkinchi Oyman. yetgan ekan. Bilmayman. Topilmagan. Uyisi bir 3 kilo chiqadi. Zot qanaqa? Eski zotlardan. Eski zot. 400 ming ekan bor ha. Telefon nomerlari necha aka? Telefonim yo'q. Telefon yo'q ekan. Mayskiy zot qanaqa bular? Pulini qancha deyapsizlar? Ha? 300 mingdan. Bari qo'lma qiling. Bu zot qanaqa? Gano. Avisicha? 4,5 kilo edi. 4,5 kilo. Bir tulaga 500 ming ekan bu. Bir tulam bu? Mana nomer 1 bizdagi kasblar ham. Necha pullik bo'ldi hojam? 60 ming so'm. Bozoringizni bersin, yasha. Aka, Alloh rozi bo'lsin. Namanganda bitta bizda kasblar. Parda pishirilgan. Archada pishirilgan Qashqadaryoni hasblar. Bu nomer 1 tandir hasb yemabsiz, bu dunyoga kelmabsiz. Kilasi necha pul edi hojam? 60 ming so'm. 60 ming. Chaqirib bo'yicha dastavkasi bor, xudo xohlasa 90 695 264 telefon qilishaveradi. Bozoringizni bersin. Qaysi bozorlarda sotasizlar hojam? Aka, yakka to'p To'daga boramiz. Juma kuni Kosonga boramiz Tergachiga. Shanba kuni Bekobodda, yakshanba kuni Ramakada, xudo xohlasa kelishaveradi. Bozoringizni bersin. Ustaka savdolab turibdimi? Ha, bo'p turibdi. Assalomu alaykum jigarlar. Mana pomidorlar 5 mingda. Ketdi, bodringda 2 kilo 5 mingda, bolgarda ham 5 mingda bo'lib ketdi. Ne gap yo'q. Qaramli 2 kilo 15. Oshqovoqlar kilosi 5 mingda olib ketdi. Bolgarlarcha? Bolgarlarni ham 5 mingda qilib beribdi. Dastavka bor. Dastavka bor. Nomer 91 344 42 16 kelaverasizlar meshaga. Qancha kerak bo'lsa yetkazib ham beraverasizlar. Ha. Ramakay bozori. Aytsana bo'ldi. Sog' bo'lasiz.